insonga dunyodagi bor nozi ne'matlar boyliklar berilsayu lekin iymon nasib qilmasa bu insonga hech narsa berilmabdi agar kimgaki iymonni alloh nasib qilsa demak ko'p narsa berilibdi bu insonga robbisini tanish robbil alaminni ma'rifati unga iymon keltirish rasulga iymon keltirishlikdan ko'ra katta baxtu saodat bormi dunyoda alhamdulillah alloh sizu bizlarni islom bilan sharafladi